200 kilovatlik quyosh paneli 4 ga 50 sip kabelda. 4 ta gruppa olib kelingan transformatorga. Hop, bu yoqdan pastdan kiryapti. Сразу рубильник ko'rinyapti bu yog'i. И 400 amper avtomat tepadan transformator tok kirishi. 3 faza. Bu только transformatorli счетчик bo'ladi. 400 kilovatli transformator qo'yilgan bu yoqqa. Yangi.